Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Damazlarni olmoqchi bo'lsalang akalar, biz ustasiz mashina olmanglar akalar. Mashinalarda adashib qolmanglar, chunki mashinalarda kreskasi, kaltagi, motor xadovi, korobkasi akalar o'z boshimchalik qilish yo'q. Sizlarga men do'stona aka-uka jigarlik maslahatim. Damazni ustaga ko'rsatgandan keyin, usta olavering degandan keyin olinglar akalar. Sizlarni Mahmudjon Damazlar ko'rasizlar. Like, obuna, kommentariya. Yangi kanalimga o'tib qo'yinglar. Opisiyonada turibdi. Telegram kanalimiz ham bor akalar. Ha, mashina Matiz Pico Damazga bartir qilaveradi. 2008 300 ming yurgan Damaz 2 2010 yil qimmat etgan sotadi, arzon so'ragan oladi degan maqolim bormi? O'zim o'ylab topganman-da buni. Qimmat etadi. Lekin Alius kanali mana navbatdagi mashinamiz akalar 2012 284 ming yurgan. Buni 2,5 ming puli bor ham telefon qilaversinmi dollarda? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Javob berasan mashina. Itni dizmi mashinani? It. It. Bo'ldi akalar. Telefon. Bo'ldi, ishlagan joyini uzadi. 2012 121 minglik obunachilar Damazlardan ko'tadigan bo'lsalang, Damazlardan boshladik. 2000-yinchi yil ishlab chiqarilgan bu. Ko'k yashil svetdagi Damaz avtomashinamiz. Xo'p, motor korobka moslari qanday ekan? Tiniq. Javob tiniq. Mana aytib turibdi akalar, lilonim yangi bo'lgan, chixollar yangi. Xo'p, stokka ashkalari, tomlarini ko'ringlar akalar. Torpeda rul. Oo. Kreskas qanday mashina? Kreskas mana mana chizlinar pastida kusuklarda bor. Polni. Polni emas. Ikkala yonida. Ikkala yonida. Xo'p, mana akalar chaklarni yetibdi shunaqa butun mashina toping aka olamiz deganlar uchun. Xo'p, yashil svetdagi Damaz bir avtomashinamiz 2000-yinchi yil. Zovar oldigacha shunga qilingan. Eshiklarchi? Eshiklar qilinmaganmi eshigi? Yo'q. Shunday. Xo'p, generalni berasan mashinaga? Javob beraman. Generalni beriladi. Xo'p, balonlarda akalar erta bahorgacha yetib olishimiz mumkin. O'rtacha. 65 ta tema. Zigzaglar joydami? Hop, taylarni ko'ramiz Damaz avtomashinalarini. Nechmi so'rayapsiz-ki bu 2000-yinchi yilda? 4000 dan tushib beramiz. Xo'p, 4000 dan tushib beramiz. Xo'p, taylarini ko'ramiz deganlarga mana taylari. Svarka yo'q. Svarka yo'q, o'sha ko'ryapmiz o'sha joylarni. Paroklarini ko'ryapsiz akalar, juda ham yaxshi. Xo'p, mana akalar saloni, audio sistema. 4000 dan tushib beramiz, a? Xo'p. 3000 pulli bo'lsa, bir tepaga qarab yursa, bir 4 dan tushib kelsangiz, bir kelib ko'ramizmi? Mashinasi bo'lsa, Matiz, Nexia 1. Matiz bo'lsa, almashtiramiz. Matiz bo'lsa, akalar Damazni almashtirib kelsak bo'ladi. Bir 3-4 oyga yetmagan pulini? Yo'q, unaqa yo'q. 1-2 oyga. 15 ga 20 kunga beramiz. Bankdan olish imkoniyatimiz bor. İmkoniyati bor, bank. Bor. Akalar kelsak, mashinani minib ko'rsak, mashina yoqsa sizlarga, kelasizlar, ko'rasizlar, kelishasizlar akalar. Navbatdagi mashinamiz akalar yili 11 455 ming yurgan. Xo'p. O'tgan bozor reklama qilgan mashinamizni sotib oldingiz aka? Qayga sotib oldingiz? Reklamamiz bilan Yangi Qo'rg'onga sotdik. Yangi Qo'rg'onga sotib oldik. 10-ini. Bu 11-i. 11-i. Xo'p. Qaymoq svetda kreskasi bor, yo'q? Bor, buni bir 20% oshiqroq. Mayda juda petnolarda bizda xastayanni. O'zim tutaman, o'zim qilaman. Kaltagi yo'q. Yo'q. Xo'p, kimdan-kim mashinani kuzublarini ulatmoqchi bo'lsa, remont qildirmoqchi bo'lsa, akamga bog'lanaverasiz. Damazni og'idan kirib, bag'idan chiqadi. Xo'p. Jinni-jinni joylarida petnolar. Motor korobka moslari qanday? Zo'r. Motor korobka moslari zo'r. Motori it. Mashinani bozorda mashinani it deb sotadigan ekan shu bo'ladi. To'g'ri, it bizning mashinamizga. Xo'p, mana kira. Pitbull. Barra sidan chixoli, Delonum poliga, torpeda akalar. Xo'p, mana stoyka ashkalari orqalarini ham ko'ryapsizlar. Motor hadavoy zo'r. Zigzaglari ham qanday ko'rsatgan? O'zingiz ko'rsatgan edingiz ammo taylarini ko'r. Yomg'ir yoqqan uchun shunday loy bo'lib qoldi, ammo tiniq chirimagan. Balonlar yaxshi ekan. Zizahlarni ham ko'rsatib qo'ygan o'zi. Mana shu odam burgatgan menga mana shu zizahlarni ko'rsating degan. O'zi usta, mana o'zining mashinasini ko'rsatyapti endi. Aka uyalib qolmaymizmi mashinani sotib? Aka bitta mashinani Yangi Qo'rg'onga sotibmiz. O'zimiz reklama qilgan. Namangan mashina bozorida ham akamiz Matiz otdi, kecha rahmat aytdi. 2006-ni 2600 teparoqga olibdi. Yaxshi buyursin akalar. Ham yo'q joyda ekan, bekami ko'z.
rakmetini soruyoruz hazır. Kilişlenge bağlıq, Toshkent viloyatida mashinasi ekan. Bankdan olsalangan bo'ladi mashinani. Xo'p. Mana akalar taylarini ko'raverasizlar. O'zlaringiz baho berasizlar. Mana chaklari joyida turibdi. Mana orqasidan kalta bo'lmagan. Mana stoyka ashkolari ham qilingan ekan orqalari akalar. Xo'p, generalni beramizmi? İsminiz nima edi? Iqboljon. Iqboljon aka, buni generalni beramizmi? Gen endi 10 nomerda gen minaman desa. Ya men o'radi aka, 95 ming yutdi odamlar. Mayli, harakat qilamiz, so'rab. Lekin o'tkazib olgan yaxshi, ha? O'tkazib olgan. Bo'ldi. Kecha chiqartira kelib berdik, nariga 2010 da ham. O'tkazib olgan yaxshi lekin. Aka, buni qancha so'rayapsiz? Buni ham 5 mingdan o'tib beraveramiz. Ha, buni ham 4 mingdan pul tepalarda pul bo'lsa qilaveradi. Yo, 4.5 mingdan teparoqda sotamiz. Uni 4600 ga sotdik. Bo'ldi, buni ham bir telefon qiladi, gaplashamiz. Imkoniyatlarimiz qanday? Mashinaga mashina kelsak bo'ladi? Ha, mashina Matiz, Piko, Damas'ga bartir qilaveramiz. Bo'ldi. Bankdan harakat qilsak bo'ladi bunga? Harakat qilsa bo'lsa kerak. Bo'ladi. Egasi bilan gaplashib ko'ramiz. Maslahat qilamiz. Minib ko'ramiz mashinani. Motor hamma yo'g'ini akam ustaxonasi bor. Kelasizlar, tekshirasizlar, javob berasiz mashinani. Itni dizmi mashinani? It. It. Bo'ldi akalar, telefon. Bo'l, ishlagan joyini uzadi. Bitta obunachilar mana bunaqangi Xitoy Damazini olib, lab o'qimoqchi bo'lgan akalarimiz uchun yili 2007-sidan izlayotganlar bor edi. Xo'p, rangi oq ekan. Kreskasi qayerlarda? Yo'q, kreska yo'qmi? Akalar, lab o'qishimiz ham shart emas, kreskasi toza. Xo'p, magnitofon o'chdi akalar. Xo'p. Ana akalar, eshigi ochildi. Xo'p, lelonim qilgan ekansiz. Chexoli joyida mana. Orqa bagaj sidina bormi? Bor, bor. Bor. Akalar, mana buni olib qo'ysalar, juda ham katta joyiga joy kattalashar ekan. Agar buni olib qo'ysalar, bu ikkita Damaz yuk chiqadi bu yerga akalar. Xo'p, mana torpeda ruli, sidan chexoli, lelonim poliklari. Qancha? 74 ming. Hech qancha yurmagan ekan. Mashina bo'lmasa 2007 174 ming yurgan. Bu balonlar akalar, yangi balonlar pashti. Kuzgacha, qishgacha yaraydi. Xo'p, bu ochalmaymiz ekan. Orqasi ochiq ekan, ochalmaymiz. Motor, korobka, muz qanday buni? Tiniq. Mana akalar. Xullas shunaqa Damaz olamiz deganlarga ko'rasizlar. Aka, buni nechta so'rayapsiz? 28 million so'm. So'mdami? So'mda. Aka, buni 2.5 ming puli bor ham telefon qilaversinmi dollarda? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz akalar. Telefon qilamiz. Mashinasi bo'lsa ham kelishaveramizmi? Matiz. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Imkon o'zimiz nomimizda mashina. Tushunali, generalni beraverasa? Beraveramiz. Imkonimiz bormi? 1.5 ming, 1.8 pul bo'lsa qolganini bo'lib bersa. Uzoq muddatga emas. Yo'q, biror oyga bo'lsa beraman. Biror oyga bo'lsa beramiz. Navbatdagi mashinamiz akalar 2012 284 ming yurgan o'rdak burunli Damazga qiziqayotganlar bo'ladigan bo'lsa, radnoy balonlar akalar, radnoy balon. Xo'p, taylariga qiziqadiganlar bo'lsa, mana taylarini ko'ramiz akalar. Xo'p. Qulib akan aka, ochib yuboring. Ochib yuboring. Basing, basing, ha, shuni. Xo'p. Lelonim bor, chexollarini ko'ryapsizlar. Orqa sidina uydami akalar? Orqa sidinasi uyda. Xo'p. Motor, korobka, muzlari qanday mashinani? Yaxshimi? Aka, umuman ishi yo'q. Ishi yo'qmi? Rasxod yo'q, ha? Yo'q. Kreskasi bormi bu 12 ning? Aka, kreskasi mana shu o'ng taraf eshigida bor-ku. Ha, bu qanot bilan bu eshikda. A, kaltagi og'ir bo'lmaganmi? Yashilingani? Ichiga o'tmagan. Tushunar. Generalni beramiz, ha? Generalni beramiz akalar. Bu 12 ga Damazga qiziqayotganlar bo'ladigan bo'lsa. Xo'p. Ani orqasini ochilichi akalar buni. Xo'p. Mana akalar orqalar. Cheklari joyida ekan. Orqa sidinasi uyda. Mashinasiga pul bersak bo'laveradimi? Bir gaplashamiz akam. Mana akalar 2012. Xo'p, temir balon oq. Restopkalar yo'q ekan akalar mashinani. O'sha kirilovda, oldi kirilovda i eshikda. 4-chi bo'lsa aka, tushunsangiz-ku.
Aka, generalni gaplasak bo'ladi? Ha, generalni desa, generalni o'tkazib olamiz. Mashinasiga pul bersa qanday bo'ladi? Matiz, Nexia 1. Yo'q, aka, yili pastroqda emas. Yo'q, pulga. Nechmi so'rayapsiz 12 ni? 2012 289 ming yurgan ekan. 5000 deymiz, jinapini tushib beramiz. 5000 deymiz, ichapcha tushib beramiz. Xo'p, tur yarim atrofida bit turadimishmi, bit telefon qilaring. Turyam tevasdam. Bo'ldi akalar, bir gaplashamiz ekan. Imkoniyatimiz nima, qanday imkoniyat? Bir 2 choyga bo'lib berishga mol polni sotib oldim. Jinapini nima bo'lsa, bir oyga beriladi. Bo'ldi. Nima qasiz? Bir 5-6 yil. Bo'ldi. 2012 121 ming yurgan Maloshni svetdagi Damas 2 ga qiziqayotganlar, izlayotganlar bo'lsa, motor korobka moslari qanday mashina? Rasxot yo'q-a? Rasxot yo'q. Xo'p, generalni xolos o'tkazib oladimi? O'tkazib oladi. O'tkazib oladi. Kraskasi qayerda bor? Yo, kraskasi mana shu eshikdagida. Mana shu eshikdagida o'zida, boshqa joylarda yo'q. Xo'p, motor korobka moslari yaxshi ekan. Mashinani o'tkazib olamiz ekan. Mashinani suvga pul berib kelishsagan bo'ladimi? Yo'q, naqd pul kerak, tushunarli. Chexoli, lelonim poliga, paroklari. Xo'p. Mana kelib tayyor. 12. Xo'p, mana kelib tabloni ko'rsatmaysiz degan obunachilar uchun mana 121 ming yurgan 2012. Xo'p, bitta o'sha eshikda kraskasi bor ekanlar, chaklari joyida. Naqd pul kerak ekan kimga? Naqd pulga arzonroq qilib kelishtirib berib yuborilar ekan. Xo'p, mana akalar, temir balonni ko'ryapsizlar. Ha, balonlari yaxshi. Xo'p, tiyib qolmaydimi? Ochib tiyib qolmasa mana orqalarini ko'ramiz akalar. Xo'p, ushlab turibsizmi? Chaklari joyida, pollari ham zo'r. Yili yaxshi, mashinani o'zi ham yaxshi. Salonni ko'ryapsizlar akalar, mana orqa holatdan torpeda, sidinalar, lelonumlar shunali. Bu yopib qo'yavering. Mana chaklari ham joyida. 12 dan nechmi so'rayapsiz aka? 5.5 so'rayapmiz. 5.5 ming so'ralyapti akalar. Oz-moz kelishamiz. Oz-moz kelishamiz. Xo'p, 4.5 puli bo'lsa bir tushunibni qo'ysa, 4.5 puli bo'lsa bank qilib yuraveramiz. Yetmaganiga. Yetmaganiga. Bo'ldi akalar. Xo'p, o'zingiz o'sha 5.5 dan tushib beraverasiz. Oz-moz tushib beramiz. Oz-moz tushib beramiz. Mashinani suvga pul berishga kelisha olmaymiz? Yo'q, yo'q, bizga naqd pul kerak. Bo'ldi. Bank yo'lidan bir gaplashsak bo'lar ekan. Bankga qo'yib pul olinadi, keyin to'lay yuraveradi o'zi egasi. 2008 300 ming yurgan Maloshni Damas 2 ga qiziqayotganlar bo'lsa, kraskasi qanday ekan buni? 5-10% bor kraskasi, yengil taylardi. Bo'ldi. Kalinkalari. Kalinkalarga sepilganiga ekan ekanlar. Xo'p, balonlari juda ham yaxshi ekanlar. 13 balon, 4 ta yaxshi balon. Generalni beramiz a? Generalni beramiz akalar. Xo'p. Salonga kiradigan bo'lsak akalar, magnitofonni pasaytirib turamiz. Bluetoothli ekan magnitofon, torpeda, rul, xo'p, bar, sinan chexoli, lelonim poliga, eshik ashubkalari, xo'p, stoyka ashubkalari. Akalar, polni akalar mashinaga o'tirsalang, juda ham tixa, juda ham jim bo'ladi. Barlari bor akalar. Xo'p. Motor korobka moslari zo'rmi? Shunali. Xo'p, akalar, ko'ryapmiz mana mashinani. Kolonkalar mana, pioner kolonkalar. Ana kela qolar ekan. Kolonkalar, magnitofonlar, zadniy vid kameralar. Xo'p, akalar bir minutda. Xo'p, orqalarini ko'ramiz akalar. Chaklari joyida turibdi mana. Ustaga ko'rsatib olamiz akalar mana. Xo'p. Orqa chaklari mana. Zadniy vid kamera, oldi kamera, hamma yo'g'i bor ekan akalar. Bekami ko'z Damas'ga 2008. Xo'p, taglari 65 ta temir baloni. Zigzaglarni ham ko'ramiz akalar. Mashinani suvga pul bersak bo'laveradimi aka? Qani buni egasi? Mana akalar taglari. Taglarini yaxshilab ko'rib, tekshirib, ustiga ko'rsatib olinglar. Aka, buni egasi qani edi? Aka, buni mashinani suvga pul bersak bo'ladimi? Damas 1, Matiz, Nexia 1. Bo'ladi, kelishaveramiz. Kelishaveramiz. 8 ni nechun so'rayapsiz? 15% petnolari bor. 5000 so'rayapsiz. 5000 so'rayapsiz. Xo'p, 4000 tepasida puli bor, telefon qilsam bir gaplashaveramizmi? Shunaqa yaxshi, bekami ko'zini olaman deganlar. Ko'ryan deb pastda. Bir maslahat qilamiz-a? Ha, bo'ladi.
Böyle bir sak yetmeyen pulunun için. Ne yapıyor satan? Ama mal koyunu satıp hangi bir koy veremez. 5-10 gün kara turlar adıyor. Ne yapıyor bu variantı verelim. Damas 2, 2013. 230 bin dedi mi? 230 bin probek. Hop. Akalar kör yapsalar maşinanı. 13 balon halatlarını kurup gitmemiz akalar bana. Balonları, tagları. Hem de uzun ikiyken az kere gelsin soruyoruz. Ben akalar. Çekleri, parokları, sinyan çiholi, lelonun poligi. Çihol takış gerek, magnetofonu, piyanerken, çipki işlerken. Arka sedineleri borakken akalar. Generalini veriyoruz mu bunu? Kreskes kandaydı mal için yine? 10-15% var. 10-15% Şunadli 10-15% Güllegen joyları gelmiyor ya petnosu mu? Petnoları var. Şunadli keltegi yok aldı arkası da. Generalini veriyoruz 40 partiye dakikalar. Maşinanın üstüge pul versek kandaydı bunlar? Kelişe veriyoruz. Nexia 1, Matiz, Damas, arka çekleri. Hemen yok joyden kankalar bana. Ha ne hiçbir soru yapsın bu 13'ke? 5200 soru yaptı. Ha pulu tınık bu belge variant pariyansız. Nakka? 13. 230 bin miydi parabeyi? Motor karabka musları joyda mı? Joyda. Ho maşinanın suge pul besek gelişe uğramız. Eğer nakt pulu bulsa bir tur yarım. Tiparaga. Tur yarım tepesini kurdu. Hop tur yarım tepesine gelişe uğramız 5200 kamıda. Abonatçılar 2008 450 bin maloçin süvette kreskes kandı ki bunu? Kreskes sepilgen, narujni. Hop, hayırlarga sepilgen? Narujni sepilgen, ha, taşkarısı. Taşkarısı ki bitti sepilgen 2008. Kuzup kandı? Yaxşı bütün. Bütün mü? Bütün. Hop, motor, hadavoy, karabka? Yaxşı, mosta az yine avaz var. Hop, motor, karabka, hadavoy yaxşı, mosta yine avaz yaxşı. Bor. O paroklari yaxshi ekanlar, gullashlar yo'q. Lelonim bor. Chihol joyida, barri joyida. O tepada barri kolonkalari ekanlar. Mana ko'ryapsiz ekanlar, orqa sidina, o'rta sidina, lelonim polik, magnitofon ekanlar joyida. Generalni beraveramiz a? Generalni beraveramiz ekanlar. Xo'p, o'zimizni bir yaxshi akaxonniki bir telefon qildi, Alius kanaldanmiz desalang. Kelishamiz akalar, barini ko'rdilang, kolonkalari joyida. Ha. Xo'p. Shuni o'tib olamiz akalar, mana shu orqasini ko'rib qo'ylik 2008 da. Xo'p. Orqalarini ko'ramiz akalar mashinani. Mana. Mana akalar, orqalari ham gullamagan, 2008 ga qiziqayotganlar bo'lsa, chaklari joyida. Xo'p, generalni gaplashamiz akalar, tomi, eshiklari, hamma yo'qini ko'ryapsizlar. Bu taylarni ko'rib qo'yaylik, mashinani mana akalar. Zigzaglarni ham ko'rsataman akalar, hozir sizlarga balon holatlarini ko'ryapsizlar mana. Balonda yuraveramiz akalar. Yozgacha yetib olamiz balonda bemalol. Mana akalar, taylari. Aka neç bilet yapsınız bu 2008'i? 4.5 bin kelişemiz. 4.5 bin kelişemiz 2008. Bunu 3.800 tur pulu var ya bir hareket kursa böyle mi? Bular. Bular. Bu telefon kılıç çizgiye bağlı. Kuzupu'ya cevap verir misiniz? Cevap veremen kesilip ulanganceyi yok. Yok. Bütün. Bütün. Maşinası bursa kelişip orası. Kelişip orası. Özümüz bir iki ayı yetmeyen pulunu toplayabiliriz ki. Variant kim bilmem bir an? Durarak'a bir an. Abetteki maşinamız ekler 2008. Hop, 700'i kaç yürgen? 770 bin halalı pakı ekler. Kaytarılma gelen başka bulma gelen. 2008. Kreskes kandaydı bunu? Kreskes. Polni. Polni sepilgen. Kuzup kandaydı. Kuzuptan gebeleşik. Kuzup özünü kek. Almaşmak Keltagi yok maşinanın. Motor karabka musları? Kılıngan. Kılıngan. Ekler maşina egesiden özümüzü bir yakşı eke hanımız. Kelasizlar mashinani, minib ko'rasizlar, tekshirasizlar ustaga. Ishlang bitadi. Yangilaymiz mashinani. Maqsad mashinani yangilash. Chihollari, lelon poligi, xo'p, magnitofon, ishlaydi magnitofon. Ishlaydi chip AUX-ga. Bari yo'q ekan, stoka shpelari qilingan. Mosta jinipni bordir. Nomiga. Korobka yaxshimi, korobka? Karabka yaxshi. Motorda rasxod yo'qmi? Motor qilindi 10 kun bo'ldi. Motor 10 kun bo'libdi qilinganiga. Xo'p, 2008.
Xo'p, mana akalar, orqalarini ko'ryapsizlar, pollarini ham ko'rib qo'yamiz akalar, mana. Matiz, Nexia ustiga pul bersak bo'laveradimi? Damas oladi. Ha, Damas yili yangiroq bo'lsa, kelishaveramiz. Tushunarli. Variantga imkoniyatimiz bormi? Yo, ustiga biz 2008-2019 Damas olmoqchimiz. Ya'ni 2019-2020 yoki 2018 mashinasi bo'lsa, 15 dan tepasida barter qilaveramiz akalar, shunaqa yaxshi mashinaga yaxshi mashina. Naqd pulga nechiligi beraveramiz buni? 4,5 mingni o'tib beramiz. 4,5 mingni o'tib beramiz. Xo'p, 3,5 ming tepasida puli bor, telefon qilaverar ekanda. Qilaverasizlar akalar, o'zimiz akaxonlar bir aldash-paldash yo'q. Bizning nomimizdan telefon qilsalang, men Alius kanaldanmiz aka. Videoni ko'rib telefon qilyapsan, kelishaverasiz. Hurmatli obunachilar, 2016-82 ming halli poki akalar. Xo'p, balonlari juda ham yaxshi holatda. Mana balonlarini ko'ryapsizlar. Shunaqa probegi kamrog'idan so'rayotganlar bo'ladigan bo'lsa, xo'p, chixol joyida, lelonim polik joyida, torpeda bar. Xo'p, generalni beramiz aka mashinaga. Beramiz. Generalni beramiz akalar. Xo'p, motor korobka mos endi joyida bo'lsa kerak masalan. Shunaqa mashina olamiz deganlarga, xo'p, 40 partiyada akalar, mashina 60 50 emas, 40 o'zimizni vodiyni, Farg'onaning mashinasi. Xo'p, orqalarini ko'ryapsiz akalar, pollari mana 2016 da endi bu joyida, hamma yoq bekami ko'z radnoy holatda. Aka, kraskasi tozamidi? Toza aka. Rektopka ham ko'rmadim aka, rektopka. Yo'q, unda narsa yo'q. Buna narsa yo'q. Nechmi so'rayapsiz bu? 6800 so'rayapsizcha kelishtirib beramiz aka. 6800 2016. Xo'p, akalar? 6 ning atrofida bitadi. Yo'q, yo'q, yo'q. 6,5 tevasida bitadi hozir. Bir telefon qilsin-a bo'lmasa? Na, bemor qilishaveradi. O'zi qimmat aytgan sotadi, arzon so'ragan oladi degan maqolim bormi? O'zim o'ylab topganman-da buni. Qimmat aytadi. Lekin Alius kanali mana turibdi obunachilar. Telefon qilsin, bir gaplashing. Ha, bemor. Mashinani mashinaga kelsak bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Barter. Yo'q. Pul kerakmi? Pul kerak, biz ishni bitkizishga. A, variantga jinepini qilib bering, yetmagan 1-2 mingini. Uzoq muddat kemas. Yo'q, yo'q. Xudo xolasa naqd pulga sotamiz aka, ish bitirishga sotamiz. Bo'ldi. Akalar, naqd puli bor, telefon qilsin. Akam berib yuboradi, xudo xolasa kelishtirib-a? Xudo xolasa.